Bolasini qarang, mashalloh. Haqiqiy boqsa arziydigan. Bolasi bu egizak. Onasini birinchi tug'ishi, endi 4 tishga o'tdi. Qo'yda qarang, qo'chqor ikkala bolasi ham. Alloh xolisa qo'llab. Assalomu alaykum. Hurmatli Qo'y biznes kanalini obunachilari, bizni muntazam kuzatayotgan aka-ukalar, hoji ona, hoji otalar va tasodifiy ravishda kuzatishni boshlaganlar bittadan like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yasiz. Xudo xolisa Qo'y biznes kanali hop, ish faoliyatini boshladi. Xudo xolisa qo'ylarni yaxshilari kelgan. Aynan Qo'y biznes kanalidan telefon qildim deganlarga ancha-ancha xayri bilan qilib beramiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab, подписка tugmachasini ham bosib qo'ying. Sizdan nima ketdi? Xudo xolasa yaxshi xayrli ishlar ham qilamiz. Подписка bossangiz, like bossangiz, sizdan hech qanaqa pul yoki narsa talab qilmaymiz. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat aytamiz. Qo'ylarni sekin-sekin обзор qilaveramiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab, bizni kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hurmatli obunachilar, bu birinchi partiyamizga soni 10 dona bo'lgan qo'chqorlarimiz. Qo'rada qilyapmiz. Birinchi обзор imiz, xudo xolasa qani. Mabodo yaxshi qo'llab-quvvatlasalaring, tashqariga ham chiqasiz, video qilib beramiz, xudo xolasa. Qo'ylarni ko'rib turibsiz, hammasi yeb-ichib, sog'lik salomatligi zo'r bo'lgan qo'ylar, xudo xolasa. Mana qo'ylarni qarang, dumba varazlari ham juda chiroyli. Hammasi yem yeb turgan. Hop, bo'yvaslari 75-80 gacha chiqaveradi. Hop, ehsonga so'ysangiz ham bo'laveradi. Xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlab turganlarga bizni manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turinglar. Aynan sizlarga. Xo'p, bular soni 10 dona, yosh oyliklari 10 oylik atrofida. Yeb ichib, sog'lik salomatligiga bir hafta 10 kun sinab olaverasizlar. Qo'ylarni ko'rib turibsiz, juda sog'lom narsa, mana chiroyli boqib, maza qiladigan vajlardanda. Xudo xolasa yaxshi. Xo'p, telefon qiling ekrandagi nomerlarga, aloqaga chiqing, kelishtirib beramiz. Narxini оптом olsangiz, hammasini bir joyga 4,5 million so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul yetkazib berilaveradi. Qo'llab-quvvatlashda davom eting. Keyingi partiyani ko'rsataveramiz. Bu ikkinchi partiyamiz ona bolalar. Ko'ring, xudo xolisa like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Bu bolasini qarang, mashalloh. Haqiqiy boqsa arziydigan. Bolasi qo'chqor, onasi hop 4 tishdan 6 tishga endi o'tgan. Bu ikkinchi bolasi. Xudo xolasa bo'yvaslari ham 80 puli 85 gacha chiqaveradi. Narxini vodiy bo'ylab Toshkentgacha bo'ladigan bo'lsa 8,5 million so'mga yetkazib beramiz. Mana bu egizak yetkazib beramiz. Mana bu egizak. Onasini birinchi tug'ishi, endi 4 tishga o'tdi. Qo'yda qarang, qo'chqor ikkala bolasi ham. Xudo xolisa qo'llab qo'chqor ikkala bolasi ham. Xudo xolisa qo'llab-quvvatlaganlarga buni narxini Qo'y biznes kanalidan telefon qildim desalaring 8,5 million so'mga yetkazib, 9,5 million so'mga yetkazib beramiz. Ko'ring, like bosib qo'llab-quvvatlang. Haqiqiy bolalariga bir havasim ketdi. Bularni bolasini ham bo'yvasi 80 chiqaveradi. Keyin mana bu ikki dona. Xo'p, onalari ikkala sariq, bolalari mana qorasi qo'chqor, buni sog'liq. Ikkalasi ham birinchi tug'ishi, endi to'rt tishga o'tib qo'yiladi. Xudo xolasa, Ramazon oyidan chiqqandan keyin chiroyli qilib qo'chqor qo'shib qo'ysalaring bo'laveradi. Qochadigan variantidan. Ko'ryapsiz, xudo xolasa arziydi qo'ylar. Zo'ridan mana qarang, dumba vaziyatlarda ham kelgan. Qarang, xudo xolasa juda chiroyli mashina. Mana bunisini 8,5 million so'm dedik. Mana bularni, mana bu ikkalasi sariqni bolalari bilan birgalikda 15 million so'm, 7,5 million so'mdan yetkazib beramiz. Mana bu egizcha. Mana bolalarini qarang, xudo xolasa juda chiroyli. Juda o'ynaqilib qoldi. Bir haftalik bo'lmagan hali, 3-4 kunlik bo'ldi. Ko'ring, juda chiroyli vajlar. Telefon qilishga shoshiling. Mana bularga qarang, juda chiroylida. Keyingi partiyamizni ko'rsatishni boshlayveramiz bo'lmasa. Ikkinchi partiyamiz, bularni soni 6 dona, qo'chqor sog'liq aralash, mana 3 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. Yeb ichish, sog'lik salomatligi a'lo darajada. Mana shu qo'chqorcha, mana bu ham qo'chqorcha, keyin mana bu o'rtadagi, u ham qo'chqor. 3 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. Manzilimizni yana bir bor eslatamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Bular yosh oyliklari 5 oylik atrofida. Yedi ichdi, sog'lik salomatligi zo'r. Qo'ylarni qarang, haqiqatdan chiroyli narsa. Bir qo'zi narxida qilib beramiz. Telefon qilgan odamni ishini bitirib beriladi. Sog' salomatligiga bir hafta 10 kun sinab olinaveradi. Toshkent viloyatigacha bepul доставка miz bor. Hop. Narxi ham qulay. Bularni bo'yvaslari 65 плюс минус da chiqadi. 3 million 100 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul boradi. Mana shu qo'chqorlari, mana shu uchtasi qo'chqor, mana bu ikkitayu, mana bu qo'chqor. Narigi ikkitayu, mana oq, ola, sovliq. Telefon qiling, ishlaringizni bitirib beramiz, xudo xolasa. Kelib ko'raman deganlarga ham lokatsiyalar tashlab berilaveradi. Mana bu yerda xudo xolasa bo'g'oz sovliqlarimiz bor. Mana bu ikkala qorasi, endi 2 oylik bo'g'oz, hali yana 3 oy bor, lekin mana bulari egizak, onasi oni. Qashqa mana ikkalasi bolalari, bolalari ham tug'ay turgan, yaqin qorin solib qolgan. Xudo xohlasa onasi onasi ham bo'g'oz, endi 6 tishga o'tdi. Qornidagi bolasi uchinchisi, mana bu ikkala yonidagi sariqlari, sariq bolalari, ikkinchi bolalari. Ko'rib turibsiz, yelin solib qo'zg'ab turgan qo'ylar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turing. Narxini ham qulay qilib beramiz. Egizaklarni 5 milliondan, mana bu ikkalasini 4 million so'mdan qoralarni yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Telefon qilishga shoshiling. Xudo xohlasa aynan siz uchun Qo'y biznes kanalida ishlashda davom etaveradi. Yana bir bor manzilimizni eslatib o'tamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Xudo xohlasa hamma qo'ramizda qo'ylar serob. Telefon qiling, ishlaringiz bitirib berilaveradi.